ilohim bir yordam ber yoringlar, imkoniyatim ozgina bo'lsa ham cheklanib qolgan. Sizlardan o'tinib yolvorib iltimos qilib so'rardim. Eng yomon narsa erkak kishi birovdan bir narsa so'rash. Yaqinda qizim farzandim sudirga berib qiynalib qoldi. Olib bormagan joyiz qolmadi. Shu insonga yordam berishlarni so'rayman. Psikada pisaz ishlarsa bo'lmoqda bobom bilan. Bu yoqda bir gün kelinim gün olib bor. Ilohim jannatga farzandlar boshiga toj kiydirsin. Ilohim yordam qilgan insonlarni qilsirot ko'prigidan o'tishiga Alloh o'zi qo'llasin. Qilayotgan sahobatlaringizni Alloh dargohiga qabul qilgan bo'lsin, darajasini Allohning o'zi bergan bo'lsin. Mani baxtimga, qizchamning baxtiga sog' bo'lsinlar. Xalqimdan iltimos qilaman. Bizga ozgina bir hissalarni qo'shib yordam berishlaringizni iltimos qilaman. 3 yilmi, 4 yilmi birga biroz tanishdik, yaxshi ko'rishib yurdik. Mana Allohga ming qatla shukrki biz baxtlimiz. Mayli uy joylarim uchun emas, tahoratim uchun bir vaniya bir namoz o'qishga bir harakat qilib boshladim inshaalloh. Shu bittagina yana bir tahoratim uchun bir yuvinishga imkoniyatim yo'q, o'shani taxlashim kerak. Qish oylari edi, mana shu yerga o'zim tahoratni katta tahorat nimalarni mana shu yerga qilaman. O'sha uchun sizlardan bir yordam so'rar edimki, bir tahorat qilishga bir baniya, bir hojatxonalarimni taxlab bo'lsa shamollatib qo'ydim o'zimda, yuzim bir tomonga tortib qoldi. Belimdan pastiga harakat bo'lmaganda sahar sovuq bo'ladi, birdan yaxlay o'tib ketadi yaxta. O'zim shilonkada yuriyman, bakalashkaga. Peshobimni o'zim qila olmayman. Ota-onam kirib chiqib olsam har ko'rganda yuragi eziladi. Shuning uchun o'zim bu yoqqa ko'chib keldim. Onam har zamonga balam qani san ham yurib ketmasin deb har ko'rganda yig'laverib, ezilmasinlar deb shoqqa chaldim. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Men yana sizlar bilan gulruh bo'laman. Mana biz Kasbi tumaniga bir murojaat bilan tashrif buyurdik. Birgalikda voqeani kuzatamiz. Bizni kuzatishda davom eting azizlar. Olin tuxumlari bor. Assalomu alaykum. Qishlog'imiz, yurtimiz, xalq, insonlari. Men Sultonim Mansur. Maymaloq mahallasiga yashayman. 1984-yil tug'ilganman. 2007-yil belimdan travma olib, belimdan pastiga harakat yo'q. Shu holatga o'tirib qolganman. Shundan beri 3 yil, 4 yildan beri mana shu ahvolga yashab yuraman o'zim. Sizlardan bir iltimos qilardimki, imkoniyatlaringiz bo'lsa, uylarimni shifr qilishga, uy joylarimni ta'mirlashga bir ozgina yordam berib yuborsanglar. Roza Ramazon oyiga savob bo'lar edi. Imkoniyatlaringizdan kelib chiqqan holatlarga bir yordam berib yuboringlar. Alloh sizlarni qo'llasin. Ilohim, hech qachon kasal maniday xor zor bo'lib yurmanglar. Ilohim, bir yordam berib yuboringlar, imkoniyatim ozgina bo'lsa cheklanib qolgan. Sizlardan o'tinib yolvorib iltimos qilib so'rar edim. Boshqa gapirolmayman, lekin hozir yig'lab yuboraman. Eng yomon narsa erkak kishi birovdan bir narsa so'rash. Juda qiyin. Yaqinda qizim farzandim sudirga berib qiynalib qoldi. Alloh Abdurahmon do'stimga, Jalol sinfdoshimga, loyim farzandlarga umriga bir umr qo'shib bersin.
Şunları gördüm mü lan? Geldi var zandım. İlahim şu. Yordam vergen insanlarını. Doğan tanıcağını sağ olsun. İmkaniyetleriz ve sabır yordam veriyor ilah. Başka gapir olmayman. Assalamu alaykum. 2007 yil shuvurib shu ahvolga tushib kelgandi. Olib bormagancha o'z qolmadi. Mana hozir karantin bo'lib qoldi. Akalar mana ish qilib shuncha darajaga berdi. Mana lazim ish qilib qo'llardan kelguncha yordam berib o'ltiribdi. Şu insanlara yordam verişler söyleyemem. Zekada pisaz işlerse buyurma attı babamına. Yokluya bir gün gelinim, gün oğlum var. Hasancan, kence doyum. Beşinci oğlum babacanım iş kılıp. O hakelariyem iş kılıp bu ziyara şabırlıyor ve babamına gün geçirdi. Yine hakelar şu hake ukelere köp yordam veriyordu. Lekin davolatishga mana shularni qilishga hozir karantin uchun hech qanaqa qila olmadi. O'zim yoshligidan ham shunday mehnatsevar inson edi. Xudoga bilmasam qandaydir bir xudoning sinovimi bu. Shu ahvolga tushib qoldi. Mahalla azam, hokim bu azam ish qilib rahmat hammasiga, shuncha darajaga mana nogironlarga ancha imtiyoz yaratib berdilar. Alloh hamisha panohiga asray bersin. Shularning qatori shu o'limni ham umri uzoq bo'lsin. Mana qizchasi bu. Xudo mana shundoq shu qizni menga ato etgan ekan. Kasal bo'lsa ham mana shuni ish qilib yordam beradi. Ukol dori qiladi. Mana qizchasi bor. Qizchasi uchun hech bo'lmasa 70-80 yoshlarga kirsa ham mayli edi shu o'lim. Alloh hamisha sizlarga ham umrlaringiz uzoq bo'lsin. Kasbkorlarga Xudo baraka bersin. Hamisha xalq xizmatiga yuringlar. Ballaringizni boshiga sog' bo'linglar. Hokim bu azam, prezident bu azam turiyot turguncha tursin. Shunchalik darajada imkoniyat yaratib beryaptilar. Hamisha mana ro'za namoziga hamisha yuzlarga yetib yuringlik. Rahmat sizlarga kelganlaringiz uchun. Amin. Yasirning sizga kattakon rahmat. Alloh omadingizni bersin. Yordam bergan xalq insonlarimizga, Alloh farzandlariga, uy joylariga, tanijonlariga bir kuch-quvvat ato etsin. Ilohim jannatga farzandlar boshiga toj kiydirsin. Ilohim yordam qilgan insonlarni Qilsirot ko'prigidan o'tishiga Alloh o'zi qo'llasin. Yordam beradigan odamlarga ilohim Alloh rozi bo'lsin. Hech qachon qiyinchilik, kasallik nimasini ko'rishmasin. Doimo xursandchilik bo'lsin, hech qachon kasallik, dard, qiyinchilikni ko'rishmasin. Ilohim yordam bergan odamlarga ilohim tani joni sog'salomat aylasin. Bismillahirrohmanirrohim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm muhterem dindaşlar, kardeşler. Bana bugün görüp durdunuz ki bir hanedandan haber alıyoruz. Aynen şu hanedan ahli bizim kışlağımızda yaşayıcı fukaralarımızdan biri. Birinci grup nagıranı. Elbette bunlardan haber alışlık, bunlara bir kümek verişlik. Yaratkenli dergahı bir ulu bir işlerden senelerde siz azizlerimizden shuni so'rab qolamizkim, baqadir imkoniyat, agar ko'nglida bir saxovat istagi bo'lgan insonlarimiz mana shu xonadonda bir ko'mak qo'lini cho'zib, saxovat peshalik qilsangiz, ayni muddao bo'ladi. Aynan mana shu bugun Ramazon oyida, muborak oyida savobi qilinayotgan ishlarni darajasi yuqori qilib berilayotgan, yaratgandan yuqori qilib berilayotgan bir onlarda, daqiqalarda, kunlarda, oylarda yashayapmiz azizlar. Mana shu imkoniyatdan sizlarni albatta bir foydalanib, shu imkoniyatni bir qo'ldan bermasdan turib, saxovat peshaligingizni istaymiz. Mana shu xonadonda baqadir imkoniyat bir yordam berishlaringizni so'raymiz. Bu xonadon ahli bir nafar farzandlari bor.
oilalari mana shu yerga yashab turishibdi, istiqomat qilib. Holatni mana albatta ko'rasizlar. Shunga bir ko'maklaringizni istab qolamiz. Avvaldan barchangizga yaratgandan sihatlik, salomatlik so'raymiz. Qilayotgan sahobatlaringizni Alloh dargohiga qabul qilgan bo'lsin, darajasini Allohni o'zi bergan bo'lsin. Rahmatika ya arhamar rohimin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz kanalimiz kuzatuvchilari va saxovatli insonlar. Mana shu ro'za-yu Ramazon oylarida sog' omonlikda ko'rishib turganimizdan benihoyat mamnunmiz azizlar. Mana bizga bir murojaat kelib tushdi. Shu murojaat bo'yicha biz Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanining Maymanoq qishlog'iga mana shu insonni uylariga tashrif buyurdik. Mana shu bizni kuzatayotgan xalqimiz, o'zga yurtdagi vatandoshlarimiz, yurtdoshlar, bizni uzoq yurtlardan ko'rib turgan azizlar, mana shu oilaga befarq bo'lmasligingizni, bularning mana shu jajjigina farzandiga, bularning samimiy oilasiga befarq bo'lmasligingizni sizlardan men mana shu oila uchun bir iltimos qilib so'rardim. Mana shu oilaga ro'za-yu Ramazon oylarida ozroq ko'mak berishingizni so'rardim. Azizlar, sizlardan mana bularning oilalari bilan kelib tanishdik. Juda ham bir havas qiladigan ahil oila ekanlar. Mana ayollari o'zlari ham bir samimiy insonlar ekan. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu kishini sog'liklar uchun avvalambor imkoniyatchilarni so'rayman. Mani baxtimga, qizchamni baxtiga sog' bo'lsinlar. So'g'ayib ketishlariga sharoit berishlasin. O'zim tibbiyot bo'limasiga ishlayman, tez yordamga hamshira bo'lib ishlayman. Shu kishini sog'liklar uchun kurashdik. Qo'limdan kelgancha o'zim nima qilotdim sog'ligi uchun. Qo'limdan kelganicha. Lekin mana imkonim, kuchim yetmayapti bu kishini sog'aytirishga. Nima qilishga? Uy joylarimizda ozgincha bizni ham ta'minlashga, ozgina foydalansak demoqchi edim. Ozir imkonimiz cheklanib qolgan. Bu kishi o'zlar oladigan pensiyalar o'zlardan ortmay yetmaydi o'zlarga. Hattoki qizchamiz bu, qizchamiz yaqinga bilmadim nimadan bo'ldi, sudovga berib qoldi. Endi uni hayot, uni tashvishi qiynayapti bizani. Nima bo'ladi endi deb. Uni yaqinda balsidan olib chiqdim. Yotib chiqdi uni uchun ham. O'shaning uchun sizlardan iltimosimiz, xalqimdan iltimos qilaman. Bizga ozgina bir hissalarni qo'shib yordam berishlaringizni iltimos qilaman. Sizlardan minnatdormiz. Mana shunday ulug' ayyom kunlarida biz ham qo'limizdan kelgan barcha yordamni berishga tayyormiz sizlar uchun. Mana shunday qizlaringiz bor ekan, baxtlaringizga hech ham ko'z tegmasin. Doimo mana shunday chiroyli hayot kechirib, o'ylamang, uylarni ham chiroyli qilib olasizlar hali. Bu uylarda to'ylar qilasizlar birgalikda, yaxshi kunlar bo'ladi ilohim. Bu nima qiladi? Lekin imkoniyatimga qarab ham yerlarni o'zim tekislab, o'zim narsa qilib chiqdim. Lekin baranash ikkalasi uchun. Mana uchun shularni vaqtidan boshqa vaqt yo'q menga. 3 yilmi, 4 yilmi birga biroz tanishdik, yaxshi ko'rishib yurdik. Mana Allohga ming qatla shukrki biz baxtlimiz. Zotni oyog'iga, qo'liga yurganiga emas ekan. Eng inson odamzot bir-birini tushungani shu vaqt ekan. Biron yerim og'rib qolsa, biron yerim nasib bo'lib qolsa, Allohga shukr o'zi kelib, ukol dorilarini qilib, Alloh meni bergani ne'mati bo'lmaydi.
shu mani hayotim shu sizlar uchun kelasi uchun tasavvur qilolmayman. Imkoniyatlaringiz bo'lsa bir ozgina bo'lib shu plastik raqamimga tashlab bo'lsa ham men o'zim uchun so'ramayman, sog'ayib ketishim uchun. Avvalo Xudo qancha umr bergan. Lekin mana shu insonlarni narsalarini to'g'irlash uchun uy joylarni ta'mirlab berishdim. Lekin mana shu yerga kichkina qizcham bor, o'zim bu ishga ketib qolgan birla tashqariga chiqib ketib qoladi. Tutolmay qolaman, yo'l yaqin. O'shandan so'raymanki bir shu yergina yana bir kichkina yana qimmat emas, arzongina yana shu oilam bor, ota-onam kelib turishadi, onamlar, qizim bor. Shundaykin Alloh uchun mana shu yergina bir daromad chiqib qo'yishni, ozgina yana devor qilib aylantirishni so'rar edim. Men mayli uy joylarim uchun emas, tahoratim uchun bir vaniya bir namoz o'qishga bir harakat qilib boshladim inshaalloh. Shu bittagina yana bir tahoratim uchun bir yuvinishga imkoniyatim yo'q, o'shani taxlashimga. Amirim hozir bittagina yana uy joyimni taxlaganman, qolgan uy joylarimni taxlay olganim yo'q. Imkoniyatim bo'lsa shuni qilar edim. Lekin cheklanib qolgan. Shugina yana shu devorgina aylantirib shu qizchamni xavotir olaman, yugurib yo'lga chiqib ketmasin, uyga kirib ketmasin deb. Imkoniyatlaringiz bo'lsa bir yordam qilinglar. Xalqim, yurtim, uzoq safarga ketgan insonlardan so'rab qolardim. Do'sti birodarlarimdan yana ham bir bor so'rardim, bir yordam qilinglar. Men uchun emas, o'zimni sog'lig'im uchun so'rayman. Shu qizcham uchun, shuni hayoti uchun erta bir kun Alloh qancha umr berganicha shu joylarni ta'mirlab shunga berib ketishimni so'rardim. Mayli menga uy joy shifr qilib berilmasa ham mana shu yerga bir darvoza, devorni aylantirib ichkariga tashqaridan shu ko'rinmasa bo'ldi shu oilam tashqariga. Qolgan narsani Allohga o'zi yetkazar. O'tgan yili mana shu joyga ko'chib keldimman. Ko'chib kelganda mana shu ahvolga turib yotdim birinchi kelganimda. Keyin tomchixona bo'ldi. Bolalarim egildi. Bir yil, ikki yildan beri ko'tarib qo'yaman. Hozir keyin bitta o'yimda xalqimiz bir nima qila bir insonlar bir ko'magi bilan bir uychamni ta'mirlab oldim. O'shandan keyin mana shu derazasi yo'q salafon uyiga kelib o'tirib yotdim. Shu yil qishimizga qish oylari edi. Mana shu yerga o'zim tahoratni, katta tahorat nimalarni mana shu yerga qilaman. O'sha uchun sizlardan bir yordam so'rar edimki, bir tahorat qilishga bir baniya, bir hojatxonalarimni taxlab bo'lsa, mana sharoitim mana shu yerga kelaman, tashqariga chiqib boshqa yerga imkoniyatim yo'q uchun shunga bir sahil ko'mak berishlaringizni so'rardim. Lekin o'sha qish oylari yanvardan keyin shamollatib qo'ydim o'zimda, yuzim bir tomonga tortib qoldi. Davolandim, hatto o'sha davlat Farhod doktor sanatoriyasida o'shani to'lovini qila olmadim. Hol-holicha to'lovini qila olmadim. Undan keyin qizim betob bo'lib qoldi. O'zim betob bo'ldim. Imkoniyatlaringiz bo'lganda shu narsaga menga bir yordam berib yuborsanglar so'rardim. Mana shu joylarimni ta'mirlab berishlaringizni, mana bolalarim osilib qolgan. Shifr qilishga imkoniyatim bo'lmadi. Mana 2014-2015-2016 olganman. O'shandan beri shu ahvolga turib, 2 yildan beri mana shu ahvolga kechiqishga, qishina shu holatga turib yashadim shu yerga. Ko'ygilam to'rpa teshiklarimni qilib, lekin bitta uyimni ta'mirlab olib, hozir o'sha uyimga o'tganman hozir. Darvozaxona edi, uni darvozaxonani buzdimda, o'shani uycha qilib oldim. 3 5 metr joyida uycha qilib oldim. Saro bo'lsin, o'zimga ham mana belimdan pastiga harakat bo'lmaganda sahal savoq bo'ladi, birdan yaxlay o'tib ketadi yaqda. O'zim shilonkada yuriyman, bakalashkaga. Peshobimni o'zim qila olmayman. Hamma tahoratlarimni kelib shu yerga qilaman. Yozilishim, bir yuvinishim,
lekin boshqa sharoitlarim yo'q bu yerga. Hozir mana shu uyimda shu qishimga taxlab olgan uyimni ko'rsataman. Oching bu uyni. Mana shu uyimni ta'mirlab olganman. Mana shu uyni ta'mirlab olib shu uyga hozircha yotdi bir xonali uychan. Mana azizlar akamizni mana shu xonalardan boshqa hech qaysi xonalari ta'mirlanmagan. Mana ko'rishingiz mumkin. Atigi bitta xonalari mana shu ta'mirlangan ekan. Mana holatini o'zlaringiz ko'rib guvohi bo'linglar. Qulingizdan kelgancha yordamingizni ayamaysizlar degan umiddaman. Aziz yurtdoshlar, mana shu ro'za Ramazon oylarida qulingizdan kelgancha saxovat qilishingizni iltimos qilamiz mana shu oila uchun. Qolgan xonalarim xuddi ana shu hozir ko'rgan xonadagi unga ham balolar tarab qo'yilgan. Bu ham 5 metrlik uyim, bu ham holi ta'mir talab emas. O'sha holatga qanday paxsaga suv qanday mashhur qanday bo'lsa shunday to'xtab qolgan hammasi. Bu uyim paxsasi bilan ol ichilarga biron suv urolganim yo'q. O'sha turish holatga turibdi. Mana shu qanday bo'lsa shuni mana shu yil birinchi yil mana bu yerga salafon qildim. O'tgan yil mana bu yerda ayvon qilib oldim bir. Insonlarning ko'magi bilan ayvon qilib oldim. Mana bu yerginaga salafon qo'yib, shu xona bilan bu xonaga kirib yurardim. Palakatgacha qilib salafondan bir yopiqqina bir o'rama qilib olganim, shu yerdan betoncha qilib olib, yog'ingarchilik bo'lsa tashqari chiqa olmayman o'zim. Aravacham bilan botib qoladi, uyga kirsam bo'ladi. Shu xonaga hozir shuning uchun kattaroq, kengroq qilib tashladim, shundoq qilib taklif tushdi, shundoq qiling. Ham bahurja qishin yozim shu yerga bo'lasiz o'zingiz, tashqariga chiqa olmaysiz. Beshta hatto hozir chag'il qum olib imkoniyatim yo'q istashga qilishimga oldim. Holatlarimga turibman hozir. Avvalo hammalaringga rahmat. Sog' bo'linglar. Mana aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar, saxovatli insonlar. Mana o'zingiz oila bilan tanishib, guvohi bo'ldingiz. Yashash sharoitlarini ko'rdingiz. Mana shu oilaga ozroq bo'lsa-da ko'mak berishingizni so'rardik. Avvalambor Allohim barchamizni mana shu ulug' ayyom kunlarida sabrli qilsin. O'zingiz ko'rib guvohi bo'lgan oilaga yordamingizni, ayamasligingizni so'rardim. Azizlar, saxovatli insonlar, ihsonning mukofoti ihson degandek, mana shu ulug' ayyom kunlari, ro'za-yu Ramazon ayyom kunlarida mana shu oilaga kimning qancha ihsoni bo'lsa, o'z yordamlaringizni berishingizni so'rardim. Hech bo'lmaganda ikki qo'lingizni duoga ochib, duo qilishingizni ham so'rab qolardim. Aziz yurtdoshlar, azizlar, bizning kanalimizdan uzoqlashmang va mana shu bizga ko'maklashgan insonlarga ham alohida rahmat. O'z fikr mulohazalaringizni kutib qolamiz azizlar. Barchangizga xayr, salomat bo'ling. Keyingi yangi videolarda ko'rishguncha.